Barchaga assalomu alaykum. Samarqand mashina bozoridan epikalar videosini qildik. Video rolik yoqsa albatta like bosib, kanalimizga obuna bo'lmaganlar, pastdagi obuna yoki podpisasa tugmachasini bosib obuna bo'lishingizdan chiqmasin. Barchaga rahmat. Xato va kamchiliklar uchun albatta uzr so'rab qolamiz. Hop o'rtoqlar, epka olmoqchi bo'lib yurganlarga 2011-yil qorasidan haqiqiy katta bolalar minadigan deymizmi endi, uni ko'rinishlari. Kraska asaka mashinani. Kraskalari. Hop, krilo, eshik. Strashni udar kaltak bo'lmagan, ha? Gazim etam. Ikkinchi pozitsiya bu. Birinchi pozitsiya. Birinchi pozitsiya epika. Xo'p, elektrический stiklopodyomnik. Kojinni bo'lmaydi birda aka. Mana oddiy material. Rezina kovrik. Xo'p, bar. Salonlarni ko'rinishi. Audio sistema. Orqa oynalar tonirovka chiroylik. Oldini ochib qo'ydik. Orqani ochib qo'ydik. Hop, ikki bo'ladi, ikki motor, metan gazlari bilan, Atlant akkumulyator. Ishi yo'q aka motorlarda. Motorlarda ishi yo'q. Gaz 90 talik temir. Temir, ha? Orqasini bosdim olmaymiz. Ha, bu bitta ko'rsatib ketdik. Olmaymiz-ku bari buni. Qo'shimcha narsalari ham bor ekan. Gazi. Narxi nech pul ekan? 9000 kami bor. Bermaganimiz bo'ldimi bozordan? 85 ga beraman. 8000? 500 ga beraman. 500 ga bermadik. Faqat naqdga variant. Variant ham kelishamiz. Telefoningiz ekan? 98lik. 98lik. 573. 573. 62. 62. 26. 26. Mana bozoringiz bersin aka. O'rtoqlar, navbatdagi epika 2010-yil qorasidan. Kraskalari aka mashinani. Orqa krilo. Orqa kriloda petnosi bor, ha? Strashni bo'lmagan, ha? Xo'p, ikki motor. 100 ming yurgan. Benzindami aka bu? Benzinda. 100 ming yurgan. 100 ming yurgan. Xo'p, yurmagan aka motor. Xo'p, 215-ga 65, R15. Quyma diskga balonda. Epka birinchi pozitsiya 2010-ga 2011 benzinda. Mana 103 000 halol deyishyapti. Telefonlarini ham yozib olishlaringiz mumkin. 93lik 430 0007. Buni salon holati ham. Elektrический dianli lekin o'rtoqlar. Xo'p, bunaqa kovrik. Eva ko'rdingizmi buni? Salon holati bari yurda, mana yana qo'shimcha stakanchikka audio sistema bo'ladi, diyanli. Luksus. Ups. Gazi bo'lmasa salon ham orqa bagajniki ham kengina bo'lib qoladi o'rtoqlar. Hamma ayib gazda deydi. Zapas balon. Tushmagan zapas. Balon kulis damkratamasi bor. Bu narxi nech pul endi aka? 11 ming. 11500. Qanchaga bermadi aka bozori? 11 ga beraman. 10.5 qilla bermadi. Taqalgan 11. Bo'ladi. Telefoningiz aka ochilmagan motor. Telefoningizni berib qo'ying. 93lik. 93lik. 430. 430. 0007. 0007. Bozoringiz bersin aka. Navbatdagisi 2009-yil
3-chi pozitsiya, qorasi bu ham. Bu holatda. Hop. 225 ga 55 R17. Balonlari, razmerini aytib o'tdik. Aka, oldini bitta ochib yuborasizmi? Kapotin. Hop, mana motor holati, gazi ham bor ekan o'rtoqlar, metan gazda. Ikki motor. Yurgani qancha bo'ldi aka buni? 318 yurgan. Kurgovi tanirovka ruxsati bor, ha? Hop, elektrichskiy podyomnik, nasidani abagrev. Bu akvaprint, akvaprint. Kojin, ha? Siz o'rindiqlar, kojin. Ular bor. Mana salonni ko'rishlar, ko'rinishlari, Tesla monitor, mana avtomat korobka, bar. Mana orqalari, tanirovka, lyuk. Hammasi bor. Gazi nechtalik aka buni? 100 talik. 100 talik, ha? Kraskalari aka? Doldi krilodo, orqa kapa, krilodo. Ha, faqat krilodo, strashni emas, ha? Strashni bo'lmagan. Mana gazi, zapas balon, balon kluch hammasi bor aka. Zapas balon. Narxi nech pul aka buni? 9500 kami bor. Rasxati yo'qmi aka mashinani xarajati qiladigan? Bermaganimiz bo'ldimi bozorda? 8 ga bermadim. Bermadiga 8 ga. Telefoningiz aka? 98lik. 98lik. 4-1. 4-1. 433. 433. Bazar. Bozoringiz bo'lsin aka. Sog' bo'lasiz. Hop, navbatdagisi 2009-yil ishlab chiqarilgan. Qorasidan bunisi ham. 17 liga balon. 16. 16 mı? 215 ki 60 er 16. Özünü kazma sekatiskasta. Motor Tosca. Motor. Kanaka motor? Tosca biz motor. Tosca motor. Ne biz nimir bu lan? Gazı var ya ne bizden? 90 talik. 4. pozisyon. Strashni udar kalta kraska. Bütün kril almışken. Almışken ne kirlos? Çap tamam. Pasajır tamam. Başka tamamları? Çöp. İşi yok dedik ya motor, karabka. İşi yok motor, karabka. Motor yok yemeydi. Yok yemeydi motor. Sağma gel abone. Lük lük. İkinci pozisyon. Alt faynalar tane rovka. Elektrik tepadiyomlik. Sidin ava grif. Hop, bana. Görünüşü, audio sistemi. O çıkmak arkas. Yürgen kaçınca bol da kabul. 265.000. Allah arkası zapas balon. Demkret balon kılıç heması var ha. Narkın ne çıkıldı dedi? 9.000 diyorum ben kamı var. 9.000 kamı var. Kaçınca vermedik. 3-ga 1 metrdan. Gaplashamiz, ha? Gaplashamiz. Nomeringizni berib qo'ying. 97lik. 97. 033. 033. 98 85. 98 85. Xo'p, aka, bozoringiz bersin. Charchamayak. Xo'p. Xo'p, Epica 2008-yil qorasidan kraskalar aka. Kraska bor aka. Bitta petnolar. Petnolari bor, strashni yo'q, qaltak yo'q, strashnisi yo'q. Bağda. Bunun balon holatlari. Sredni. Nechilik bu? 16 aka. 15 ekan. 15 ekan. Bol 15 ekan. İşte qizini pulni. Qisqa balonlarda telkor akkumulyator, ikki motor. Metani bor dedik-a 4-chi paketda. Motor qanaqa? Motor qaroqqa yaxshi. Yaxshi, ishi yo'q. Ham ishi yo'q. Bo'ladi. 1-chi pozitsiya. Salon holati, elektrichskiy stikla podyomnik. Yurgani qancha bo'pti aka buni? Yurgani 1,5 kuruk bo'lgan. 1,5 kuruk. Mana ko'rinishi. Audio sistema. Orqa tomonlari yangi chiqolta qilib qo'yishibdi lekin.
Aynalar tanirovka. Açık mı? Gazın iştahlık mı? İştahlık mı? Gazı, temir. Zapas balon, balon kılıç, demkret. Hamasi bor aka. Zapas balonları. Bu yoqda bo'ladi damkretlar. Damkretlar. Mana. Damkret, balon kılıç. Nasıl joyida? Epika olmoqchi bo'lib yurganlarga birinchi pozitsiya. Narxi qanaqa aka buni? 8300 aka, kelishtirib. 8300. 7.5 ming atrofiga bitib qolamiz shu. Tepasi ha. Telefoningiz 99 710 00 60 00 60. Bozoringiz bersin aka.